cause 100 whales to fall each moment. First, to let go of life. In the end, to take a step without feet. To enter this circle of lovers. To see beyond seeing itself. To reach and feel within the breast. I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips, and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak. بزن باران ببار از چشم من، بزن باران بزن باران بزن باران که شاید گریم پنهان بماند. بزن باران که من هم ابریم، بزن باران پر از بی صبریم، بزن باران که این دیوان سرگردان بماند. بهانه‌ای بده به ابر کوچک نگاه من، در اوج گریه ها فقط تو میشوی پناه من. به داد من برس هوای خاطرات او،
گرفت به این دل شکست جان بده تو راه خانه را به پای خستم نشان بده به داغ من برس هوا هوای خاطرات بزن باران ببار از چشم من بزن باران بزن باران بزن باران که چتر بسته یعنی دل سپردن بزن باران که من هم ابریم بزن باران پر از بی صبریم بزن باران نوازش از تو باشد گریه از من بهانه‌ای بده به ابر کوچک نگاه من در اوج گریه ها فقط تو میشوی پناه من به داغ من برس هوا هوای خاطرات دلم گرفته است به این دل شکست جان بده تو راه خانه را به پای خستم نشان بده به داغ من برس هوا هوای خاطرات بهانه‌ای بده به ابر کوچک نگاه من در اوج گریه ها فقط تو میشوی پناه من به داد من برس بیا به داد من برس دلم گرفته است به این دل شکست جان بده تو راه خانه را به پای خستم نشان بده به داغ من برس هوا هوای خاطرات sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas bir-biriga qilma yaras yor ishqida har bir nafas sevgi bilan yurak urib tursa-da bas mayda mayda yog'sa yomg'ir ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir siz xavotir olmang hech vaqt buni derlar sevgi muhabbat sochlarga qo'ndirgan ham yondirib goh kuydirgan ham hammasiga ko'ndirgan ham asli o'sha sevgi muhabbat
bo'lmasa bas sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas bir-biriga qilma yaras yor ishqida har bir nafas sevgi bilan yurak yurib tursa-da bas mayda mayda yog'sa yomg'ir ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir siz xavotir olmang hech vaqt buni derlar sevgi muhabbat sochlarga qo'ndirgan ham yondirib yoq kuydirgan ham hammasiga ko'ndirgan ham asli o'sha sevgi muhabbat mayda yog'sa yomg'ir ko'zlaringizdan tomsa yomg'ir siz xavotir olmang hech vaqt buni derlar sevgi muhabbat sochlarga qo'ndirgan ham yondirib yoq kuydirgan ham hammasiga ko'ndirgan ham asli o'sha sevgi muhabbat Siz oğlum. Ulan ne yapacak sen bunu? Fotoğraflar abi saklıp gitmedi. Sen basma mı sen? Soğuk da yok. Kamera sokatmalı yalnız. Kalkacak sokatmalı kamera. Zaten kursum zaten bir tatlı. Hem de yok yok biz gezelim. Yine kızlar yok. Sizler aşinayısınlar ey. Sizler aşinayısınlar. Ayıp da cirde var Allah'ın. Ama Aslında yola çocuklar bize karışmayın. Hazır aşklarım öyle. Hadi gel. Başlar hem kudret konseyip canım. Çocuklar köyler dayarlar ya. Aldım böyle falan. Apa yaxşı. Ana bizden ben az akşam Kızlar yaxşı, sizler yaxşı var. Dayanma. Ay buladı. Ya bir gol bittiniz yine gelip buraya. Şahsen doldurmuş. Bu bitti kan? Bitti. Çocuklar akmaların yaxşı Kan bir yakın var.
Yok. Sen size sıkıntı. Size kim? Nasıl düşürdünüz mü? Pardon. Bakalım sen. Aytding da. Halish. Qalaytding. İşmeyapsan? Ha, 2-3 tabak. Sizga sezim qonlamasdan. Aytding da. Aslında pazarda. Öyle bir şey değil. Fatlık yaşab jirgandan ko'ra. Yok, bu ya. Hatta senin aytacak qani. İkinchide da. Ko'p quyapti shu falan. Şey tepim tutmayın. Buldu. Ha? Buldu. Mısır'ın ağzını alır hep. Nima gel? Vereyim jigitlar. Hey. Bor. Hamma bor. Yaxshi bo'ldi tushundim. Ha, shu bachchani bir o'qib. Yaxshi ish bo'lmadingiz-da. Yemaysizmi? Ateş kaplayacak ha? Mansur, koyup durun. Açtık mı? Sürekli bıramak yap. Ha? Sürekli bıramak yap. Belli zaten hatırı ayttık da. Mansur'un cemaatine kutuldu ya, pul vermekten. Hatının birden senden kıstır senden alar kaytarıp vereyim. Bizgina ham shu bizgina. Istekan acı var mı? Ha? Şu hatının var mı? Yo'q da bor. Kelim bora, yetatmi? Ha? Kelim bora, yetatmi? Bir de şu payda tut da sen zararlı mısın da? Aytın mı? Kamera. Vallahi mireydi. Öyle bas. Doğrusunda. Rozabeler'in vaatlı bu. Hemşe toylu üzere. O toylu ötkürmezdim. Nivere toy dedi. Bir yaş dedi. Kutlaş direkte. Hemşe tega boyuğa açık olsun. Kutlaş bayılmaz. Camon koyulgan günüm şunday olsun da. Hem maaşına da olsun. Ben vereceğim nasıl kutlaş. Mal. Kamera kırıp yapmayacak endi. Ağınızlar. Nereye var yoksa? Telefonda koyun da şu olsa telefonda. Halish. Şüpheci mi şu? Bunlar var mı? Allah rızkılarım. He.
Cemaat juratım muhtar. Hatna aşkasın da film bu yer. Güzel Birinimiz iyi juda üçletkenimiz. Birazdan olmaydı. Adres bir istelega olmaydı. Başkalar Mansur kaç Mansur? Mansur kaç Atabek yaptı. Hayır, başka Atabek'imiz yok. Sabah kan içemez sabah. Mungma? Mungmas. İsa açma. Açıya. Hocuna cevap tuttu dengar da. Şey güllü bitmesin. Jigitlar benim aklımdan bayağı jigitlar. Mujiki. Serdar bu tarafta. Alcırı mı? Allah koyasın. Allah mağlayamaz da böyle. Kulak çıkabilir. Çok oynayıslar. İyi. Hiç çıkamayın indi. Bizga azlıqlar, bizga kuyovimizga qarab, bizga kuyovimiz yashiradi ekan. Boshsinlar. Sizlar indamay hozir olib ketinglar. İyi. Yo'q. Qiz har turli Sen plato hozir olsam, har turli qilib kelyapti. endi Alqan bizga tegmadi. Yo'qmi? Maylashib. Qo'l tushganmi? Qaz ketadi ekanda qistirib ishtimay. Çabuk tarbiyalamayı. Terini tushsatib. Qochingizlar. Rahmat. Qochingizlar. Şey çimoldak çok var. Haydi. Vika keydiriyor. Vika emas, Vika joy. Endi 500 lira vermesek bo'lmaydi. Shuni bilmayman. Dushmanda chiq. Kuchini ko'rqam. Men foydasi emasdan Vikalarga Tortib qo'yamlar, tiyib. Boşalıp gitmesin. Bo'lsa chishmaylik barg'asiga. Şuna kattıra. Maşallah onda apak chishmaylik. Üzüm alt taraf tartın, katlar. Boşluk tart. İki taraftan tartın. Azlıkla yine. Sergiye vurursun. İnşallah. Ben bu Şey çimoldak. Arkasını koş. Bizden mi? Ayna açıyorum ki. Ayna açmışsan ayna açmış. Ayna yok ayna. Kıyam üşüre. Kıyam üşüre kıyam. Kıyam üşüreyimizi kilen kitleriydi ya. Kilen kitip barayıp kıyam üşüreyim da. Biz zulmü zap ettik her türlü olamız. Yok telefonu. Kıyavda. Çocuklar uyalmayızlar mı? Abi ya bu oğulları. Cık mısın hamısı? Kıyam üşüre. Bunu çıkmayaptı cip hiç. Bizga ham zo'rg'ana yaptı. Jar içine. İnşallah. Endi menda kim ushray? Kim? Qizimiz ushray.
Terengene tıktık ya. Kelin ketip barayam kıyamış öyle. Her türlü olamız. Kıyam işire. Benim yakışıklı abim. İnşallah, inşallah. Aşağılar hadi. Haydi aşağılar. Aşağılar. Humaydı bu, çok bu. Cüyütümüzde mi oldu? Cüyütümüzde oldu. Cüyüden ayrılmaz. İnşallah. Gittin da Serdar. İyi. İyi. Gittik. Haydi. Şut. Ket. Yolda çek. Yoldan söylüyorsun. Başarı vayza ama. Arkal tarla. Aynen. İyice var. Şuraydı da. Şuraydı valla. Şuraydı da. Biliyorum. Aynen yapılan çıkıyor. Gelince çıkarmayın, sarınca aşağılar çıkar. Aşağılar zatarlar çıkar. Başa çiçeği. Haydi git. Yürüyor orada. Şu yat. Aşlanmaktır. Şeyinize indin. Kendi tayyasın sana. Ayağına bir basıp böyle. Öğret mi? Vurdun da çıkmadın bassın da. Bastı. Şey opas şunda. Şey opas yapıyor. Serdar. Kamilla. Ne kırgıl mı? Ha. Kaç? Kapını açın bizge. Her türlü kapını açarız. Kapını açın. Açmasanız olmaydı kapını. İki tane çiçeği var mıydı? İki çiçeği var. Yakın gittin o zaman. Ay mağma kuyulagayım. Ne kadar başladın? Ne böyle? Açlan kaldı. Yok şöyle. Yok. Bir yere nerede? Haydi kırın. Bir yerden girme. Tamam. Emin. Geç mi diye? Çırak indi. Bize hatta gittiler o havanı Yok tozayım az olayım. Ben valizime diyeyim mi? Hem yolak böyle. Açma. Yapalım mı? Hemen takın gazım şu an. Olmuş. Nasıl geldim yedi? Şu muydu? Her türlü. Köy bizki. Hadi gel al. Çıkmayın da öyle. Kardeşim benim ismim ne? Kardeşim benim oldu. Kendisinde Hasta mı? yok. Hasta. Hop! Haydi! Yürü! Haydi! Haydi! Bıçak ası lazım mı abi? Bıçak ası. Bıçak ası var bir yer. Haydi! Devam! Bıçak astıktı bir hafta kattıdan katta. Ha? Oh! Bıçak Endi mana qarang kisatda Bizi kovur, baribir basadi, bizi kovur. Hech qilyapti ya. Bizi kovur, basadi. Kes. Yaşlar bahtı olsun. Her zaman şunu yapalım.
Olmaydı. Burada sağlam.
bağıtlı olmaz. Dünyamızda en bir gerekli bağıtlı maşkalar olmaz. Çalışalan çok olmayın insan her şey yaş günlerinde çıkarsın. Amin.
Artık yakınımızda 20 kaldı. Bravo öyle canım artık burada bravo değil mi? Şampan sıkın, şampan sıkın. Birinchi gaplar orada. Bu gaplar. Gaplar. Kamera çok tekan Likkatırıp kaçacak uzun bunlar uzun indi. Ha kapleysizler mi? Kızlardanım gaplasın da Sonra baba çeperçilikten yok mu hiç kimde? Havala. Baktım uzak nasip ise. Akşam hiç üzülmesin. Toylada çürek. Roza oruçsağım işten çıkma, odadan çıksana. Dostum özü bile adammasın. Ağır likka bir tırt kaçacak indi. Serdar'ga mı aytmalıdan sökse bile sesini çıkarmaya oturup sinikti. Aytada mutlu yaşamak istesen hatun seninki doğru değil mi? Ay sıratta bugün ko'rganda qarang. Likka kaçacak indi tarqalinglar uzunroq qilib. Ay gaplayapti. O'zlaringizni qo'yayotganlar zatta. Qattiroq, bag'ir bag'. Zo'r yashagan. Elanganday bo'lib. Oldu, çıkar, iyi.
Serdar'da endi bugun ko'rgan bo'lsangiz, ko'rmaysizlar endi. Abbas quchoqlashib paylaşdan. Quchoqlashib paylaşdan. Kechqurun, kechqurun xayrlashamiz. Avval roza bilan to'yga boraqan bo'lsa, endi Serdarning o'zi bor, kechqurun roza qal, chiqdimi, chiqmadimi? Alo. Bo'lma, ertaga yo'qlar qizlar. Ha, baraqam. Ha, endi birlikka sirtga tushaymi? Nima gaplayman bu yerda? Qattiq. Nasibindan. Baxtdan yaxshiroq nasib etsin. Nasib bo'lsin. Allohdan dilagim baxtin. Ha? Aytan deyilmas. Hammasi ish. Neredesin? Sen birden bakmalda bana. Tamam mı? Yok vazgeçmişler. İşlere vermediler. Roza ne kaldı ki aldığımızda? Roza da. Alışık. Elimde bir şey Şey. Marka Rozalar bu. Şarkıdım ben. Asla bu. Kesin aslanım çık. Ben bir fark ettim. Ne onlar şişe kadar kal. Sarıka. Kaç tipte. Gençler koytarmıyor tutsa be. Lütfen bir sürü kaçırmaz lan. Çıkıp bir çıktı mı?
Sırra kutak çağırın. Kaldı gitti kutak girdi. Dur. Memnun olmuşsun. Tavuk kırsın tavuk var. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bundan değil mi? Sardara ayak bastı. Ben olsun babşı bastırıcı da ömüz. Bakın bizga geçardaka. Kekes yordan. Hazırlıkça şunday bo'lyapti da. Hoş geldin. Aka 10 yil bo'ldi. Bastırıcı. Kimlar o'tirgan? Hadi kana ko'raydi. Olaring, qol badiga. Arkada geliyor. Tut, bana bilip. Bor. Uylanmaganlar bor. Boşuna gitmeye kalamı ne var ya? Bağışla bırakın ha. Ana. Bir mod qarasın ha. Tamam, koysun yok Baksana. Yine apa? Bütün her şey sayın. Buna kalesi Roma. Romalı aldın mı kare? Bana Roma. Al bak. Yine bir uylanmaganda gel. Yine. Uylanmagan. Mansırga verin Mansırga. Basın belici qarak. Belici qarak. Mansır. Yana gelsin. Hayır ben. Muğadın. Anam iyi. Öyle bak. Kim kızlar? Olay olur. Ya sonra biter mi? Ana dinler. Nasıl sizlergeyim? Atak sizlergeyim. Nasıl kısa? Anar. Dinle. Uylanmagan evle tüymegan. Hadi. İyi. Nural kebek, Nuralı. Nasıl kıla diyor? Yol tapsam baraman da. Gel kebek. Qara diyor. Qog'dan berin. Ona verme. Ver. O'zimdan chekindingmi? Kasan berjaring, kasan shunaqa bo'ldi. Kasan berjaring. Yemin. Olma vereyim. Nural kebek, Nuralı. Kiloga. Ha? Buna koyayım. Buyda kabir. Bir dua qilib. Yok. Ben şuraya kahve. Kızlarım var birinize. Sağ ol. Ömür kılaytganlar vardır. Tamam. Qolsin. Qullarga bir bormi ulan qullarga? Eshitmaydi ha. Jovulgani jovul. Manalarga ham. Jovulu bo'lsin. Жерni qana bo'lib жүрсün, постоянно. Qissalar to'p. O'tiringlar, bari tiz cho'ngib. Bana Serdarboy. Ne oldu aşkım, ne oldu sen? Anne nerede çıkıyorsun? Canların sağ olsun. Amin. Teklerin tola bekçe bulsun. Amin. Nasip olsa Gül Hanım'lıkta hemşe toyxana deb, hemşe toyga baryapmiz Gülnика deb kelib jurakman. Amin. Kulib o'sib ketding. Ay, qaningiz kelsin. Yaxshi tutush kerak. Ichkari turibdi. Muqqa ashladi. Ay qo'ying. Nikolash qalqib chiqingizlar. Bunaqa. Bular. Ichkari kir. Kir, videoda. Var mı?
sevda görən bağlı olsun. Şu an adamın bize koyduk bilekler. Ağzım için dönmüyorsun. Nasipse dozasını bilmem. Şuraya taşlayıp kalkmasın. Elim bu külde ayağı düşündü olsun. Baksa koyulmasın. Her zaman adnaşıkla bakıyorlar. Dostluk ve hiçbir yok. Atayım bunu vacılar mı gitti? Nasıl baba? Buyurun kayıtlara kadar. Pulda aldım basmışlar bir yerim gider. Planışındayım Allah'ım. Ciddi ziraat sırattı gitti. Alen aşkları aldık ya. Eydip de aşkını ayaldık da. 500'den işten aldı aldım. Burada kıstırmışlar ya. Öyle bildim. Sonra kerkit yapsan desem öygemiz de 20'de. Kıyov bilen koşa karısı. Kuval çuvalı bulsun, ömürleri uzak bulsun, baklı taklıp yaşasın nasipse. Size daha baş kaç bulacağım. Ne diyeyim ben? Kıdaçılık, mıncılık deydi. Şimdi bağırıp katnaşıp yetibileyimiz. Köbeylikler şükür. Ne diyeyim ben? Bir şey kanadanımızda toylar bu. Ne böyle çibere suyup görün de toylar kıpcatınca yetişmeye hep şunday bulsun. Ha, şunun için. Hava. Sağ ol. Akıllı olsun, tonlar akıllı olsun. Hani öyle bir şartınız kaldı? Ha, silahda. Evet, masarlı. Tonlar akıllı olsun. Nima ben açtım, vaqtım, film bilen. Nasip etdiği yıllarda, beşik to'ylarda, sünnet to'ylarda o'tirmak nasipmi da. Vaqtimiz yo'q, jon sog'lik sog'lik bilan shu. Haydi. Oturun. İşimizde sürekli başlarımızda şu kanadından hem şu toy kanalı yatsın ki yok bilen sivilen bağlılık bu şekilde nasipse ne böyle çevre söylüyorsun Allah. Amin amin. Ömürlerimiz akıl vermiş ya. Kıymetlenetlarda bakmalar, cigit kızlarına görsün inşallah. Amin. Toylar burcasında hem şişe bağırıp gelip toyla katnaşıp yürek alacağım. Size balıya düşürme ne diyoruz? Düşürdünüz mü? Yaşa düşürdünüz mü hocam?
Nasipse toydan başladık. Serdar Aşna bilen Roza Kensi bilen vakti olsun da. Ötek toyda sağaman yarıp yaxşı gerek. Başka toy dip bilek mi diyeyim başka. Serdar Rozçka, bir ömür mutluluklar dilerim size. Roza Serdar, Bağatlı Bunar. Nasipse gelecekte saygılı, sevgili, ağzı bir maşgala olun. Bugün sizler toylarına oturmamız nasipse indeki yıl 5 toylarına oturmak nasip olsun. Mutluluklar dilerim. Kardeşim Roza. Öyle. Serdar Roza, Bağatlı Mumsak. Toydip kelek, hamşa indeki yıl 5 toydip kelek, mutlu olsun. Nima deyil, mana yoshlar bag'atli bo'lsin, Roza bilan Serdar kuyov. Dasturxonlar ham shu ochiq bo'lsin. Araqatnashimiz uzilmasin, shularga kelsak ham shu to'y deb kelaylik. Yoshlar bag'atli bo'lsin, Roza bilan kuyovim. Bag'atli bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Bekam benim cizeme sağlıklı kuyov bo'lsin da. Boshqa nima deyilay? Oldu. Yoshlar baxtli bo'lsak, nasib bo'lsa kelin bilan qo'sha qarimizak. Nima deymiz, shu bo'bak to'ylarda, beshik to'ylarda, sunnat to'ylarda o'tirib yurmak nasib bo'lsin-da. Og'zi bichib qarilmasin. Gapir. Nasip bo'lsa, inshaalloh baxtli bo'lsak, eng yaxshi, eng baxtli semilarning biri bo'lmoq nasib bo'lsin. Ha, Serdarlarga nima tilaymi, davay? Mana Serdarga kamera. Roza bilan Serdarga baxt tilayman. Nasip bo'lsa ulug' qizi ko'p bo'lib, hani elga kerakli yigit o'zirsin-da. Oshna do'stlarimiz ham ayrilmasin. Nasip bo'lsa qo'sha qarjitsin. Shuncha. Nima deb gaplaysan? Yo'q. Men bugun Serdar Ashnam to'y yaqin, Roza bilan baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa eng yaxshi niyatlar tilayman. Baxtli bo'ling Ashna. Jon, Roza. Bugün bana İKO'nun keçilerine geldik. Nasip bo'lsa qani hemşe mutlu bo'lib, güler yüzlü bo'lib, eng jomon kunlaringda shunday o'jirsin. Biz ham sizlarning baxtlaringizga quvonib yuraylik. Nasip bo'lsa bular eng jomon kunlaringdan biri bo'lsin, bundan so'ng ham ochilib ketsin. Bizga ham juqsin, bizga ham. Serdarjon jana gaplashmaydik. Yana gaplashamiz, to'yda ham gaplashamiz. İkiga, hamma İKO, ko'p emas, İKO. Men gaplaymi? Sen gaplashing. Gaplaymi? Roza, Serik, nasip olsa hep mutlu olun. En kötü gününüz böyle olsun. Yani hep mutluluklar dilerim. Roza, Serdar, bağıtlı olunlar. Nasip olsa Allah'ın kızların köp olsun. Siri, Roza, mutluluklar dilerim. Nice böyle mutlu senelere. Seneye inşallah bebek düğününe geleceğiz inşallah. Hadi nice mutlu senelere görüşmek üzere. Aka pozdravляю. Ömrünüz uzoq bo'lsin. Baxtli bo'ling. Nima deymiz? Hamsha eng yaxshi kunlaringizda shu o'tirib yurakda beshik to'ylarimizda ham o'tirib yurmak nasib qilsin. Qutlayman. Serim, baxtli bo'ling. Serdar bilan baxtli bo'l, Roza bilan nasib bo'lsa Ola qizlarning ko'p bo'lsin. Hamsha to'y berib yur. Kelajak yillarda bo'lajak farzand to'yinga o'tirib dilaylik. Rahmat. Siz berganingiz. Serdar bilan bojayim baxtli bo'lsin-da. Eng jomon kunlar shunday bo'lsin. Hamsha shu nevara to'ylarda hammasida shu xizmatda yuraylik-da. Olar. Bo'ldi. To'ylarimiz qulluq bo'lsin. Kelin qo'sha qarimizat. Yaxshi yashangizda, mutlu, baxtli, taqli bo'lingizlar. O'zlaringizdan ko'payib juringizlar nasib bo'lsa. Topishadi. Serikjonning to'yi yaqin. Men nasib bo'lsa yaxshi o'tkazib olaylik-da Serik bilan Rozaning to'yini. Mutluluklar dilayman ikkoviga ham.
Bir onadan 5'te oğlum deydiler. 5 viloyat 5 hokimi bor uning. Balkan ahal Marilibat taşoğuz. Baxt qasrini qurmoq bo'lsin, omad yo'liga seni yo'qasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qulasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havasi bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Allah o'zi asrasin. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin. To'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkincha. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Assalom deymiz, ta'zim qilamiz. Siz aziz mehmondoslarimizni to'yimizga chorlaymiz. Bugungi to'yimizga kelgan barcha mehmon va mezbonlarimiz nomidan davramiz to'riga yarashtirgan kelin kuyovlarimizni davramizga taklif qilamiz. Asla
kelin salomimiz bilan boshlaymiz. Salomlashishni yaratgan Allohga, payg'ambarlarimizga, kuyov tarafimizning eng yaqinlariga, bobo momolariga, ona otalariga, amma yo'qlar hammalaringizga kelin salomimizni o'tishga qilamiz. Avval aylab Allohni yod etaylik yarolar, payg'ambarlar ruhini shod etaylik yarolar. Boshladim kelin salomga boshladik. Qabul aylang kuyov taraf, kelin salomni boshladik. Kabul
omad yo'llarida davom etib, charchaganda mehnat chashmasidan suv ichib hayotingizni qishib davom ettiring. Nasib bo'lsa shunday keling-ku bo'lingki, sizni ko'rgan elimiz havas qilsinlar. Qadringiz nomdek aziz bo'lsin. Hurmatingiz qordek nafis bo'lsin. Bir-birlaringizga yarashib, mahallaning eng go'zal, eng sarishtali, eng xizmatkor kelini ro'zoxon bo'lsin deb niyat qilamiz. Nasib bo'lsa Serdarjon kuyov bo'lgan xonadonning boy va badavlat kuyov bo'lgani rost bo'lsin. Kelin desinlar, janon kelin desinlar. Serdarjon ishdan kelganlarida qo'llariga egilib so'lar quysinlar. Kelin desinlar, janon kelin desinlar. Qaynonasi kelinjon deganda labbay xolajon deb yugurib xizmat qilgan kelin bo'lsin deb niyat qilamiz. Niyatlarimiz butun bo'lsin. Allohim rizqingizni bundan ham ziyoda qilib berganlari rost bo'lsin deb bugungi kechamizni sizlar uchun ataymiz. Hamda to'yimizning ilk bor tabriklash so'z navbatini bugungi to'yimizning eng aziz mehmoni O'zbekistondan tashrif buyurgan mehmon tog'asini davramizga tabriklash so'z navbatiga taklif qilamiz hamda shu to'y bazm kechamizni ochib berishingizni so'raymiz. Yaxshi umid bilan yozib dasturxon elga to'y berishni ayladi havas. Bugun yo'ldoshlar xonadonni, Rejeplar xonadonni hurmat qilgan shin do'stlarimiz kelib davramizga qo'shilsalar, basni to'yimizni ochib berishingizni so'raymiz. To'ylarni bo'yi bo'lsin. Salomat bo'ling aka. Aytgan gaplaringiz hayotga sizga ham sihat salomatlik deymiz. Farzandlaringiz baxtiga doim bor bo'lib, omon yuring. Omon bo'ling. Sharaf bo'lsin. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi, shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin. Mehmonsiz uyimizni uyimiz demasmiz, tilakka boy dilimiz demasmiz. Do'stlar davramizga jam bo'lib keling, sizlarsiz to'yimiz demasmiz. Tashqi xatlar saqqa to'lib qora ko'zlari cho'p bugun, bir-biriga orom baxt bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzmayız turar ekanmiz, shunday go'zaldan bilan qutlaganmiz kuyovtoramiz Serdarjon kelinimiz Ro'zaxonlarni bugungi nikoh to'ylari bilan deb to'y bazm kechamizni ochib e'lon qildik. Marhamat, kelin kuyovlarimiz o'tirishlaringizni ruxsat beramiz. Oppoq libos yarashibdi ruhingizga, qarma qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'dirsin uyingizga. Zafarbek Sharipov xizmatdadir to'yingizda deb aziz to'y qatnashchilarimiz, qarma qarindoshlari hamda davrimiz to'riga yarashgan kelin kuyovlarimiz Serdarjon Ro'zaxon siz uchun bugun o'zining ajoyib qo'shiqlari bilan, musiqalari bilan ovozni olamga ketgan, dog'ustan etgan, bugun mana shu kelin kuyovlarimiz to'ylarida o'zining ajoyib qo'shiqlarini kuylayotgan yosh san'atkor yigitimiz Zafarbek Sharipov hamda uning ijodiy guruhi sizning xizmatingizda. Rahmat. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, xush kelibsiz bugungi güzel günümüze. Yaşlarımız baxt olsun inşallah. Güzel. Bugün
Bugün en önemli, en güzel günlerden birisi. Dostlarım, bugünkü toyumuzun sebepkarları gelin damadımız. Bir ömür mutluluklar inşallah. Şimdi dostlarım, toylara başlamadan önce şimdi bizim hayatımızda en önemli insanlar var. Bunlar bizim annelerimiz ve babalarımız. Onların ömürleri uzak olsun. Onların canları sağ olsun. İlk şarkılarımız annelerimize, babalarımıza gelsin. İşleriniz açık olsun dostlarım. Toylarımız başlasın. İzlerini poylab yurgan qadam bor. Baxtini ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. İzlerini poylab yurgan qadam bor. Baxtini ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar. Nafasidan uf uradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yuviladi yurakdagi armonlar. Nafasidan uf uradi rayhonlar. G'iybat qilsa qilaversin yomonlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Yetib borar qaychoqini ko'zlasa. Hikmat yog'ar yuzlaridan so'zlasa. Dushmanlarim tirnoqdan kir izlasa. Men otamdan boyman chunki otam bor. O'g'lim bor deb ko'ksin kerib yursin-da. Mehnatlarim rohatini ko'rsin-da. Onam bilan birga navroq sursin-da. Men otamdan boyman chunki otam bor. Birodarim, davring kelsa surib qo'y. G'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat qo'lda emasligin ko'rib qo'y. Men otamdan boyman chunki otam bor. Birodarim, davring kelsa surib qo'y. G'ururlanib ko'ksingga bir urib qo'y. Davlat qo'lda emasligin ko'rib qo'y. Men otamdan boyman chunki otam bor. Izlarimni poylab yurgan qadam bor. Baxtimni ko'rolmas qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men otamdan boyman chunki otam bor. Vaktimizga atalarımız, analarımız sağ olsunlar. Toylarımız devam etsin. İşleriniz açık olsun dostlarım. Vafadan salındım
Yeni gelmiş dostlarımıza hoş geldiniz diyoruz. Tabii ki de. Şimdi şu arka taraflarda oturuyorlar dostlarımız. Sesleniyor mu şu taraflarda? Aslında ben de çok seviyorum şöyle köşelerde falan oturmayı. 50 gram 50 gram kimse görmüyor. Yalan söylüyor. Çok güzel. Güzel. Şimdi Türkçe konuşuyorum dostlarım bu arada. Artık Türkçe bizim ikinci dilimiz bence. Anlamaya yok değil mi aramızda? Şimdi aramızda Türk kardeşlerimiz, değerli misafirlerimiz, iş kardeşlerimiz, patronlarımız var. Ondan anlamasını isterim. Tabii ki de. Şimdi yenilikten böyle güzel soru şarkılar söylerim. Ondan sonra ilgili aşağılarımızdan eğlenceli şarkılarımıza başlayacağız. Karnımda yanına olmaz yani aslında. Koyarımızın arasın. Çekiniyorsun aşktan, başa dönemiyorsun bir tanem. Utanıyorsun, çekiniyorsun aşktan. Utanıyorsun ya da çekiniyorsun aşktan, başa dönemiyorsun bir tanem. Utanıyorsun, çekiniyorsun aşktan. Bir kere bu moda girdin mi, çıkamıyorsun bir tanem. Burada fazla durdun mu, utanıyorsun aşktan. Bir kere bu moda girdin mi, çıkamıyorsun bir tanem. Burada fazla kaldın mı, çekiliyorsun aşktan. Çok ışıklarımızdan devam ediyoruz.
devam etmemiz. Yüreğin notular dostlarımız. Dansa devam edemiz. Dostlarımız oynasın dostlarımız. Yüreğin notular dostlarımız oynasın.
Sizler çekilsiniye.
тебя девочка, половинский сразу до дна. Ты танцуешь так словно одна. Танцы, ты парень ночи, снова горят без свечи виски. Голда, королева танцпола виски. Голда, королева танцпола виски. Голда, королева танцпола виски. Голда, королева танцпола.
zamanı sen bana. Dostlarımız arasın dostlarımız. Haydi başlayalım. Aşkına gelin, bir aşkına gelin. Eğer hayal etseniz, aşkına gelin. Gelin, eğer hayal etseniz, gelin aşkına gelin. Haydi. Ağzımıza kışıklarımızla devam edeceğiz. Dostlarımız arasın. Düğümüzün aptalı, kadar şaptalı. Düğümüzün aptalı, kadar şaptalı. Hiç yandan gitmesin, koyuşunu satmalı, şaptalından batalı, şaptalından batalı. Öğrenci almadan şaptalı durmasalı, öğrenci almadan şaptalı durmasalı. Ama babamızın nasıl babamız? Ay yaşa. Kütüme yapılsaydı, kumarda her saatte. Kütüme yapılsaydı, kumarda her saatte. Şakası nazik bir hal, meyvesi geldi. Şaptalının hatalı, şaptalının hatalı. Öğrenci almadan şaptalı durmasalı, öğrenci almadan şaptalı durmasalı. Şaptalından batalı, şaptalından batalı. Öğrenci almadan şaptalı durmasalı, öğrenci almadan şaptalı durmasalı. Çok koşullarımızdan devam ederiz. Tüm kardeşlerimizle beraber eğleniyoruz ya.
değilsin mi? Şadıktasın değilsin mi? Erdinin şüreğimde avluktasın değilsin mi? Şüreğim değilsin, kalbim aşk aşk. Bıraksız haykayım, şimdi bas bas. Ölüm değilsin acaba, gözlerinden şaz şaz. Artık ölmesin, özge gülmez. Spasiba. Teşekkür ederiz dostlarım. 50 gramdan sonra devam edeceğiz, tamam mı? Yüreğimdesin, kalbimden aşk aşk. Bıraksız haytaya, aşkına basın. Yüreğimdesin, kalbimden aşk aşk. Bıraksız haytaya, aşkına bas bas. Selamun aleyküm. Sağ olunuzlar, ortada oynaganlar. Aman bo'lingizlar. Barcha o'yinchilarimizga, barcha mehmon do'stlarimizga sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Har doim shunday to'ylarda diydor ko'rishib yuraylik deb to'yimizni davom ettiramiz. Onalar ko'zida porlasin quvonch, otalar qalbida cho'g'lasin g'urur. Kelinchak bu baxtingni baxtsizlarga so'yich, dunyoni tebratsin sen yoshgan nur. Kelinchak kulishing bunchalar go'zal, yurakdan quyilib kelmoqda zal. Ona diyorimda baxtiyor uskin, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavoldir. Aziz mehmon do'stlarimiz, qarindosh urug'larimiz davramizga prezlar kelib tushyapti. Davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimiz yana ko'payyapti deb prezlarni e'lon qilib o'taylik. Marhamat qilib davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilar uchun deb Serdarbekning hurmatini qilib, to'yimizda xizmati izzati charchamasdan yurgan Rustam Cho'pon akam nomidan, Narbayev Rustam akam nomidan $15 prez. Katta aziz mehmonlarimiz, yana davramizda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun Yusuf Ali Jezasi nomidan $200 prez. Yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun yana davramizda Adolatxon opasi nomidan Sardorjondan $250 prezi o'rtaga qo'ydik. Davramizda yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga deb Manzuraxon xolasi nomidan 2 ro'mol. Aziz mehmon do'stlarimiz, mana shular bilan birgalikda agar ruxsat bersalaringiz, kelin kuyovlarimizni qurimizning o'rtasiga olsak. Iltimos, Sardorjon, Ro'zaxon qurimizning o'rtasiga kelishlaringizni so'rar ekanmiz. Bugun kelin kuyovlarimizni tabriklab, uzoqlardan Turkmanistondan tabriklarimiz bor, qabul qilsinlar deb ruxsat beringizlar, kelin kuyovlarimizni qurimizning o'rtasiga olaylik. O'rtada yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun bugun to'yimizda qatnasholmayotgan, ammo Turkmanistondan o'z tabrigini yo'llagan Sardorjonni jon oshasi, yon oshasi Hajjumarat nomidan Sardorjon Ro'zaxon bilan birga qo'shiq qilib, baxtli xonadonning baxtli kelin kuyovlari bo'lgandir. Haji nomidan bugungi nikoh to'ylaringizni tabriklaymiz. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin, yoshlari qo'shiq qilsin deb Hajjumarat oshasi nomidan $100 prez. Katta o'yinchilarimiz uchun. Kelin kuyovlarimiz marhamat qilib sizlarni qo'limizning o'rtasiga olsak kelingizlar.
yoshlarni xush chaqirsinlar. Davrimiz turga yarashgan to'yimizning malikasini tabriklar. Kelganlarimiz uchun kattadan katta rahmatlar aytamiz. Sizlarga ham qisqa salomlar tilaymiz. Umrboqiy yoshlarimizga baxt tilagan holda to'yimizni davom ettiramiz. Davrimizga tabriklaysiz nomodga yozilgan kishilarni o'rtaga taklif qilamiz demizda ilk bor tabriklaysiz nomodni boshlaymiz. Mana shu xonadonlarni hurmat qilmizda qadamlariga juda yig'ilsa kelgan mehmon do'stlarimizdan davrimizga tabriklaysiz nomodni kuyovlarimiz Sevdajonning onasining hurmatini bildirgan mehmon do'stlarimizdan Diloraxon sinfdosh o'rtoqlar. Keling, hazilga tabriklaysiz nomodini Sevdajonni onasining sinfdosh o'rtoqlaridan boshlaymiz. Sizden tabriklash navbatini yaşamız. Bugün nevaramiz bo'layotgan Serdarjon va Rizaning pastida o'tirarkanmiz. Bugun sinf arkadaşlar nomidan Guli do'stimizni o'rtaga taklif qilsak, bir hadyamiz var. Onu topshirib berishga ruxsat edin. Sinf arkadaşlarımızın adından bir tane şarkı istiyoruz. Sizden rica ediyor şarkıcılar. Lütfen sınıf arkadaşları adından bir tane şarkı istiyoruz. Çok teşekkür ederiz gelen misafirlerimize, kolu komşu, arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sohbatingizlar mana davrimiz go'zal qizlari. Aziz onaxonlar, hammalaringiz ona bo'lganligingiz. Bundan necha yil avval bir sinfda o'qigan mana go'zal qizlarimiz video kamerada istalib qolsin. Umrboqiy bugun nabira to'ylari ekan, nabira Sağlaringizlar, salomat bo'lingizlar. Qizlarimiz sizlar uchun отдельно mana qo'shig'imiz bo'ladi. Musiqalarimiz davom etadi. Hozir esa davramizga tabriklar so'z navbatini davom ettirsak-da, marhamat qilib davramizga kelgan aziz mehmon do'stlarimizdan kelinimiz Ro'zaxon tomonidan boshlanganmiz. Marhamat qilib Sayfiddinjon ukamiz keling. Sayfiddin tog'asi tabriklar so'z navbatini Sayfiddinjon sizdan boshlaymiz. Yana davramiz tabriklar so'z navbatiga tayyorlansin. Ro'zaxonning musulmon qul amaki akasi bilan birgalikda Dinaro opasi. Marhamat Sayfiddinjon. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin, maqsadidagi to'ylar bo'lsin. Xonadoningizga kelgan kuyov bola muborak bo'lsin. Oilangiz mana yana ko'tardi, oilangizga qo'shilgan yana bitta farzandingiz bor.
Ailengiz mustahkam bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Bugün farzandlaringiz to'yda xizmatda bo'ling, nabiralaringiz to'yda ham xizmatda bo'laylik deb yana to'yimizni davom ettiramiz. Keling, musulmon qo'l akasinglar. Zenaraxon opasi, tabriklar so'znomadan sizlar bilan boshlaymiz. Assalomu alaykum. Mana bugun singlim Go'zal, kuyovim Seda. Nasib etsa, vaqt bilan taqdirlarimizni qo'sha qolaman. Musulmon qul akasining nomidan qabul qilingizlar. To'ylar muborak bo'lsin. To'y egalari, to'ylaringiz xushal bo'lsin. Oilangiz omon bo'lingizlar. Zenaraxon opasining shirin tilaklari ila musulmon qul akasining shirin tilaklari. Allohim qabul etsin, yo'lingizni oydin etsin. Nasib bo'lsa, hayotda, dunyoda shunday go'zal oila quringki, sizni ko'rgan elimiz havas qilib yashasin. Shunday baxt topinglarga topgan baxtingiz faqat o'zlaringizga emas, hammaga yo'sin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringizdan zavqlanib havas bilan boqsin. Boshingizda baxt egibdi ham egmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz qutlug' bo'lsin. Serdarjon, Ro'zaxon, bugungi nikoh to'ylaringizda Serdarjonning Bahadur tog'asining Bahrom oshnasi nomidan, Bahrom tog'asi nomidan 100 lira pres yana o'yinchilarimiz sizlar uchun. Yana to'yimizni davom ettirgan holda davramizga tabriklar so'z navbatiga Ro'zaxonning Rushanaxon singlisini taklif qilamiz. Keling, Rushanaxon tabriklar so'z navbatini sizdan eshitamiz. Mana bugun davramiz to'yiga yarashgan go'zal kelinimizni oilasidan keling, Rushanaxon to'ylar muborak bo'lsin. Mana bugun oilangizda katta to'y. Bugün davramiz to'yiga yarashgan to'yimizning malikasi sizning opangiz. Bir oilada katarib, bir oilada yomon kunlarni yig'lagan, kulgan, quvonchli kunlaringizni poylashgan. Bugun ham yonida yondosh bo'lib, sirdosh bo'lib, umrboqiy sizga yondosh bo'ladigan, sirdosh bo'ladigan yon singlingiz, jon singlingiz, onangiz Rushanaxonning tilaklarini video kamerada qoldiramiz. Marhamat.
Serdarjon oilangizga yana bitta farzand qo'shildi. To'ylar muborak bo'lsin. Mahmud Sadar akamiz, Ko'chibay akamiz, to'ylaringiz qutlug' bo'lsin deb qabul qiling. Tilaklarimiz hamda sovg'amiz kelin-kuyovlarimiz uchun. Serdarning onasini qabul qilgan.
так мне капризочен. Ой, так я не могу ее понять. Мне так не хочется сказать, девочка, стоп. Не надо будешь шалото сломана. Под окнами твои веселье не надо. Звучит от сердца моего, девочка, стоп. Не надо, подержи меня, парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом.
çekilsin diye. Saçını kesme, kalbine boyama. Hala gardıda, gözümü gardıda, beni son tutma. Saçlarını yıla yanlarına, ömründe demon yerlerine. Bölgümden kalmasından ayırdın, ayırdın. Orada gider bir yanlarına. Kızım canına, şahane boyunca, canına, başkentler geldi. Hem kimya, derdine dayanam, sevgine büyüksün, öyle gideyim. Kızım canına, şahane boyunca, canına, başkentler geldi. Hem kimya, derdine dayanam, sevgine büyüksün, öyle gideyim. Dostlarımız aynısı dostlarımız. Sizler için gelsin.
Devreler türde yapmak, hazırlar sürde yapmak. Türde yapmak, sürde yapmak. Ay balam. Ayaklarımız arasına koyarız. Ay maşallah. Check,
sen bilen Konuşlaşıp yürüyorum Şöyle sen hemen Harfını duydum duramam Savunganım sen bolasın Sürgenlerimden bulamam Delik deler, gündem gittiler Aynen yürgenden taşkın sıktılar Delik deler, gündem gittiler Aynen yürgenden taşkın sıktılar Yollarına aylanamaz Bir ömürge baylanamaz Razı olsan biz kundamız Oyunuzda oylanamız Savunganım sen bolasın Sevgen yoringdan bo'laman Güman gittilar Aylanib yurganda tashga sitdilar Güman gittilar Aylanib yurganda tashga sitdilar
Selamat baringizlar. Uylanmagan yigitlarimizning to'yimizdan chiqishdi. Yana to'yimizni davom ettiramiz. Davramizga yana yaxshi o'ynagan yigit qizlarimizdan marhamat qilib o'rtaga prezga taklif qilamiz. Mana shu qizimizning onasini. Dilfuzaxon singlimni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat, yana davramizda yaxshi o'ynagan go'zal qizlarimizdan Rozaxon, Zibaxon, Chori ukamiz, Ramiz ukamiz, Mehmetjon davramizga marhamat qilib taklif qilamiz. Adolatxon opasining nomidan qo'yilgan prezlarimiz bilan. Super prezlarimizning bittasi. Mana shu jajjagina qizimiz uchun katta o'qishlar prez. 5 dollar prez. Fakat sanatkorlar yolunda oynadı. Ama bo'ling Küsalaringiz dollardan to'sin, har doim to'ylarda qatnashib yuraylik. Amon bo'lingizlar. Yana davramizda yaxshi o'ynagan yigitlarimizdan Mansurjon ukamiz, Beganch ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Muhiddin ukamiz, O'rol ukamiz 98lardan o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat, davramizda yaxshi o'ynagan Ruslan ukamizni sinfdosh o'rtoqlaridan davramizga qo'yilgan prezlar e'lon. Davramizda Bobosher hamda Ergash ishkara nomidan qo'yilgan 300 lira prez. Faqat ishkarlar uchun ekan. Shoirga katta. Sabringizlar, prezlar muborak bo'lsin. Yana hali to'yimizni davom ettiramiz. Qo'limizga qo'yilgan prezlarimiz hali davramizda bor. Hozir esa ijozatlaringiz bilan tabarrukat so'z navbatiga davramizga bugungi to'yimizni hurmatlar tizimlab to'yimizda qatnashib, to'yimizni xizmatida izzatida yurgan Yusuf Ali Jezasi. Keling, hozirgi tabarrukat so'z navbatini Yusuf Ali Jezasi sizdan eshitamiz. Hayotda borimsan, yerda norimsan. Bog'larda ochilgan atirgulimsan. O'g'lim, qizim, teng farzandimsan. Oyna ko'rgimsan. Oy go'zalisan deb davramizga Yusuf Ali Jezasini taklif qilamiz. Keling. İnşallah İngilizce Liberal programında çok güzel programlar. Selamat pagi Yusuf Ali. Şirin dilekleriniz kabul olsun diyenler. Bir kasaklarınız bilen. Ama baringizlar to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar
Baxtları yoqlaversin. Mustaqil hayotga qo'ygan qadamlaringiz shohdan bo'lsin. Nasib bo'lsa, yo'lingiz shunday oydin bo'lsinki, biringiz gul, biringiz bulbul bo'lib yashaydi. Ijozatlaringiz bilan endi pasta zamonida e'lon qilsak, marhamat qilib keling kuyovlarimizni qurimizning o'rtasiga taklif qilamiz. Sardarjon, Ro'zaxon, marhamat. Isabel, seninle beraber, gecemi gündüz eder. Isabel, küsst dich, packe deine Hüften in der Hand und mach dich glücklich. Ja, dieser wächst mich yavaş, du gibst einen, die kann noch mal gehen, dieser Mann sagt sie ja. Ey, Mansur! Kedim, kuyovlarim, bugün sizning ismingiz. Yarashuvni bir-biringizga
yoshlikdan birga o'sib, bugunga qadar birga kelgan. Bugun to'yda ham yonida turgan yigitlarimizning hammasi xotira videoda qolsin. Bu kunlarga nasib bo'lsa, Sardarbek bilan Ro'zaxon ona, Sardarbek ota bo'lganda eslaymiz. Do'stlar, hisobingizda omon bo'lingizlar. Do'sting bo'lsa, teng bo'lsa, yuragi bag'ring keng bo'lsa, mehnatda ham rohatda doim yoningda bo'lsa, qo'shil. Asıl canım deyilmem mi? Çarşıkandır. Çarşıktan da yıkamış biraz. Siz şöyle sormuşsun. Ömür boyu şu kurulunuzu bilmiyoruz. Arkadaşlar sana yaşıyoruz. Gidince senin bütün ailemizden başladık. Ben bakalım. İyi kendine kurtlar kapı. İyi bir durum. Beş köylerden, yirmi köylerden nasıl kısmı. Ne çeşit turuydu. Diğer gizemlere bağlı mı var? Serdar buna bağlı. Bağlı mı gene? Asla bağlı yapıyorsun. Bu yüzden kuvvetlerimizin en güçlü dansından neleri okuyorlar. Sen kurtulacağına dersin. Mutluluklar. Serdar Aşkın bağlı. Gerçekten iyi bir yol. Büyük bir yol. Siz aşağı, o Atatürk'ün her şeyini yukarı, her şeyini seninle gelin. Hem onların ötesi seninle yukarı. Mutluluklar, varlığınızı. Thank you.
mehmondoslarimiz eshik ochar misiniz lütfen? Aziz mehmondoslarimiz, qarindosh o'rinlarimiz, bugun yo'ldoshlar xonadonini, bugun Rejepovlar oilasida hurmatlar ko'rsatilib kelgan barcha mehmondoslarimiz, bugun shu xonadon ila davrimiz to'riga yarashgan to'yimizni podshosi Serdarjon ila ro'zaxonlarni hurmatida izzat qilib kelgan.
Yoshlarimiz uchun bugun unutilmas bir kun. 2023 yilning 19-marti siz uchun bir kun nishonladik. Baxtnikoh to'ylaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Bugun sizlarni hurmatli bezaklar, qadamlari Tanjila ayamizdan kelgan, shu xonadonning buyugi bo'lgan Sardorjonning otasi Azamatjon akamiz, Gulruh akamiz hamda Mahmasadat akamiz, Gulchehraxon akamiz, quda-qudachilaringiz 1000 yillik bo'lsin deb so'ng daqiqalarning so'zlarini isbot etar ekanmiz. Ulug'larimizdan kelgan ana yoshlarimiz davrimiz to'riga yarashgan kelin kuyov bo'ldilar. Nasib bo'lsa 1 yil sonra sizlar kabi ona bo'lsin, ota bo'lsin, quchoqlari farzandlarga to'lib yursin deb davramizga kuyovlarimizning otasi bilan kelinimizning otasini taklif qilamiz. Agar davramizda bor bo'lsalar kelib bugungi to'yimizning yakunini yasab farzandlari uchun duo berishlarini so'raymiz. Mahmasadat aka, Azamatjon aka, marhamat kelingizlar. Aziz mehmondoslarimiz, bu orada biz sizlarga kelgan mehmondoslarimiz, xizmatda izzatda bo'lgan barchalaringizga kelganlarimiz uchun katta rahmatlar aytamiz. To'ylaringizda qaytsin. Sizlarning ham xonadonlaringizda mana shunday to'ylar nasib qilsin deb kelin-kuyovlarimizni yana bir bor to'ylari bilan tabriklar ekanmiz. Bugun to'ylaringizda xizmatda bo'lgan nafaqat Turkmaniston o'zira, Istanbulda o'zining bulbulgo'ya ovozi bilan elimizni mansur qilib ko'rgan yosh san'atkor yigitimiz Zafar Sharipov ijodiy guruhi omad sizlarga yo'llaydi. Video kamerada xizmatda bo'lgan yigitlarimiz, Muhaddin rahbarligidagi yigitlarimiz ishlaringizda omad. Har doim bandon yulduzda hayotingizda bizni umrboqiy xotira qoldirib yurishingiz yetarli. Marhamat qilib kuyovlarimizning otasi bilan kelinimizning otasi davramizga kelsalar, so'ng daqiqalar bilan bugungi kechamizning yakunini yasab, duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlardek ulug'larimizning, buyuklarimizning duosini olaylik. Marhamat akaning istaklaringiz bilan xonadoningizga kelgan yana bitta farzand bilan nasib bo'lsa kuyovingiz boyu badavlat kuyov bo'lib sizning o'ng qo'lingizdan kirib yursin. Azamat aka, kelinlar muborak bo'lsin deb davramiz to'riga yarashgan farzandlar bugun sizlarning farzandlaringiz. Nasib bo'lsa sizlar kabi ota bo'lsin, ona bo'lsin. Nasib bo'lsa shu farzandlaringizning baxtini quvonib farzandlaringiz bor bo'lsa, nasib bo'lsa xizmat qilib, izzat qilib, sizlar shulardan faxrlanib yuringizlar. Nasib bo'lsa shu farzandlaringizning bori bilan Parijni ham ko'ringizlar. Nasib bo'lsa shu farzandlaringizning bori bilan Antaliyaga ta'tilga ketingizlar. Nasib bo'lsa shu farzandlaringiz bor bo'lsa Makka va Madinaga borib hoji ota bo'lingizlar. Hoji ona bo'lingizlar, onaxonlarimiz. Navbat kelsin sizlarga, keyin navbat bizlarga deb duolaringizni so'raymiz. Marhamat. Roza qizim, nasib bo'lsa Serdor bilan qo'shaklarimiz, Baltuğuma, hamisha güler yüzlerini soğulmasın. Baltuğuma, xizmatkorlarga katta rahmat, sog' bo'linglar. Allohimdan tilayman, bir o'g'il mol farzand bo'lsin. Suyganlar mening o'g'lim bilan kelinimni urgansin suyganlar. Shunday suyishdi, hamma mening o'g'lim bilan qizimni urgansin suyishganlar. Allohimdan mol farzand vaqt tilayman deganlar. Amin. Salomat bo'lingizlar. Ota duosini olganlar baxtli bo'lsin. Qo'sha qarasin. Nasib bo'lsa yo'lingiz oydin bo'lsin. To'yingiz go'zalligi kabi hayotingiz shunday go'zal bo'lsinki, sizni elimiz havas qilib yashasin deb bugungi to'yimizning yakunini beramiz. Barcha mehmondo'stlarimizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Yanagi to'ylarda diydor ko'rishguncha sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Soyingman ortingdan ergashgan, yostig'ingman dardlaring dardlashgan, dikdirman to'ylaring o'tkazgan. Unutmoq osonmas bizlarni. To'yingiz xayr bo'lsin, yaxshilab o'ylangizlar. Kelin-kuyovlarimizni yor qo'shig'i bilan kuzatib qo'yamiz. Yo'q. Yanlış.
Uxtar, Roza.